mashhur ertak yozuvchi Hans Christian Andersenni tanimagan, bilmagan bola bo'lmasa kerak. Chunki uning ertaklarini o'qigan yoki bo'lmasa uning asarlari asosida yaratilgan multfilmlarni ko'rganliklariga shubha yo'q. Har yili mashhur hikoyanavis adib Hans Christian Andersenning tug'ilgan kuni 2-aprelda Xalqaro bolalar kitobi kuni dunyo bo'ylab nishonlanadi. Ushbu bayram 1967-yilda Yoshlar kitoblari xalqaro kengashi (IBB) tashabbusi va qarori bilan joriy etilgan. Kengash ushbu kun orqali bolalarning kitob o'qishga bo'lgan qiziqishini yaxshilash, yangi avlod ma'naviy va intellektual qiyofasini shakllantirishda bolalar kitobining rolini oshirishni targ'ib qiladi. Shuningdek, bayramning maqsadlaridan biri bolalar adabiyoti, kitob san'ati va madaniyatini rivojlantirish hamda bolalar kitobxonligi borasidagi mavjud muammolarga dunyo hamjamiyati e'tiborini qaratishdan iborat. Bolalar adabiyotining paydo bo'lishi va rivojlanishi nisbatan yaqin o'tmishga ega. 17-asrning o'rtalariga qadar bolalarga ertaklar asosan og'zaki aytilgan va ular ota-onalar orqali yetkazilgan. 18-asrda bolalar Defoening Robinson Crusoe va J. Swiftning Gulliverning sayohatlari singari mashhur asarlari bilan tanishdilar. 19-asrga kelib aka-uka Grimm va Hans Andersenlar bolalarga ertaklar taqdim qila boshladilar. Hozirgi kunda bolalar adabiyoti alohida badiiy yo'nalish hisoblanadi. Har yili dunyoning turli hududlarida joylashgan Yoshlar kitoblari xalqaro kengashining filiallari ushbu ajoyib bayram, Xalqaro bolalar kitobi kunini xalqaro miqyosda nishonlash bo'yicha homiylik qiladi. Har 2 yilda bir marta o'tkaziladigan Bolalar kitoblari kuni festivalida bolalar yozuvchilari va rassomlari ushbu adabiy sohadagi asosiy mukofot, Hans Christian Andersen nomidagi xalqaro mukofotga sazovor bo'ladilar. Andersen oltin medali Kichik Nobel mukofoti ham deb ataladi. Oltin medal bolalar kitoblari bo'yicha xalqaro kengashning navbatdagi kongressida nomzodlarga topshiriladi. Shuningdek, bolalar kitoblarining dunyo tillariga qilingan eng yaxshi tarjimalar uchun ham faxriy yorliq beriladi. Bolalar kitoblari kuni munosabati bilan turli mamlakatlarda eng yaxshi badiiy asarlarga bag'ishlangan ko'rgazmalar, tanlovlar, konferensiyalar va festivallar o'tkaziladi. Tadbirlarga zamonaviy bolalar yozuvchilari va shoirlari taklif qilinib, bolalar va o'smirlar bilan muloqot qiladilar hamda ushbu haftalik davomida asarlar mutolaa qilinadi. Fransuz adibi Denis Diderotning "Odamlar kitob o'qishdan to'xtasalar, fikrlashdan ham to'xtaydilar" degan gapi bor. Haq gap. E'tibor bering, biz endilikda dunyoda taraqqiyot, tamaddun kuchaygan, ma'naviyat yuksalgan bir paytda yashayapmiz. Buning asosida esa inson aql zakovati, tafakkuri o'sishi, ilm-fanning rivojlanishi, yangi ilmiy ishlanmalar, kashfiyotlarning hayotga tatbiq etilishi kabi jarayonlar yotadi. Shuning uchun ham prezidentimiz ilk rahbarlik faoliyatidan boshlab mamlakatimizda ilm-fanni rivojlantirishga, ilm-fan ahlining, ayniqsa iste'dodli yoshlarning ilmiy faoliyatini rag'batlantirishga alohida e'tibor qaratdi. Mamlakatimiz prezidentining kitoblar nashr etishni kuchaytirish, uning targ'ibotini yaxshilash, kitob mutolaasi va kitobxonlik madaniyatini oshirish borasidagi qarorlari, dasturlari e'lon qilindi. Bular ijtimoiy hayotimizga katta ta'sir ko'rsatishi shubhasiz. Negaki yaxshi kitoblar nashr etishni yo'lga qo'ymasdan, kitobxonlikni kuchaytirmasdan turib ilm-fanda yuksak natijaga erishib bo'lmaydi. Shu bilan birga, kitob va kitobxonlikni rivojlantirmasdan turib, yuksak ma'naviyatga erishish qiyin. Shuning uchun davlatimiz rahbari ma'ruzalardan birida kitobsiz taraqqiyotga, yuksak ma'naviyatga erishib bo'lmaydi. Kitob o'qimagan odamning ham, millatning ham kelajagi yo'q deb ta'kidlagan edi. Bugun yurtimizda kitob nashr qilish va kitobxonlik davlat siyosati darajasida e'tirof etilmoqda. Yaxshi kitoblarni nashr qilayotganlar ham, ko'p kitob o'qiyotganlar ham taqdirlanmoqda. Prezidentimizning buyuk allomalar, adib va mutafakkirlarimiz ijodiy merosini keng o'rganish va targ'ib qilish maqsadida yoshlar o'rtasida kitobxonlik tanlovlarini tashkil etish to'g'risidagi qarori bu sohadagi ishlarning yana bir amaliy natijasi bo'ldi. Shu o'rinda yana bir narsani aytish zarur. Xalqimiz, millatimiz ilm-fanni, kitobni, kitobxonlikni azal-azaldan qadrlab kelgan. Ajdodlarimizning qadim davrlarda akademiyalar, ilmiy majlislar, ilmiy anjumanlar, baytul hikmalar tashkil etganlari, navoiyxonlik, hofizxonlik, bedilxonlik, mashrabxonlik, qissago'ylik o'qishlari o'tkazganlari, go'ro'g'li, alpomish, kuntug'mish singari dostonlar asosida baxshilar, oqinlarning aytishuvlarini uyushtirganlari tarixdan ma'lum. Bularning hammasi xalqimiz ma'naviyatini yuksaltirishga xizmat qilgan.
Ne baxtki, bugungi kunda ajdodlarimizdan meros bu an'analar yana qaytadan hayotimizga yangicha asoslarda tatbiq etilmoqda. Hayotimizni ma'rifat nuri ulashuvchi kitoblarsiz tasavvur qilish qiyin. Tokchalarda ilgarigidek kitoblar maqtal bo'lib turgani yo'q. Chunki xalqimiz kitob mutolaasiga ishtiyoq bilan kirayotir. Ayniqsa, o'sib kelayotgan barkamol avlod qalbida kitobga bo'lgan mehrni uyg'otish davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Bolalarga sifatli kitoblar yetkazib berish uchun ijtimoiy ahamiyatga molik loyihalar amalga oshirilmoqda. Oqibatda bolalar ko'ngliga tez va oson kirib boradigan kitoblar dunyo yuzini ko'rayotir. Aqlli va bilimli inson hamisha o'zini balolardan himoya qila oladi. Dunyo ilmlarini to'liq egallagan inson esa qudratli shaxsga aylanadi. Aslida millatimiz farzandlarining hammasi tabiatan qiziquvchan, intiluvchan, iste'dodli. Ularni to'g'ri yo'lga yo'naltirish esa biz kattalarning burchimizdir. Yoshligidan donishmandlarning so'zlari bitilgan asarlarni o'qish asnosida bolalarimiz tarbiyalanadi. Qolaversa, o'zlariga kerakli bo'lgan hayot ta'limini egallaydi. Mehrni qahrdan, yaxshilikni yovuzlikdan ajrata olishga harakat qiladi. Ertaklarni o'qib ezgulik har doim g'alaba qozonishini, yovuzlikning umri qisqa ekanini tushunib yetadi. Kitoblarni qo'ldan qo'ymasdan uni o'qishga vaqt topayotgan bolalar tarbiyalangan sanaladi. Tarbiyalangan bolalarni shakllantirish o'z qo'limizda ekanini anglab yetgan holda ota-onalarga ham burchlarni tushuntirish va dunyoda kitobdan qimmatbaho narsa yo'qligini, u asosiy tarbiyalovchi vosita ekanini anglatmog'imiz kerak, nazarimda. Kitobdan donishmandlikni elga tarqatuvchi qurol sifatida foydalaniladi. Har kuni donishmandlarning so'zlaridan bahra olib yashab, ma'naviy ozuqaga ega bo'lish mumkin.